Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu arada birodarlarımız savol beryapti. Mana bu hozirgi kundagi masxarabozlar ko'chadagi fohishalarga farishtalar deb laqab beryapti. Mana shariatda javobi nima bo'ladi? Min afsus birodarlar, biz islom mazharalangan, din g'arib bo'lgan davrlarda yashayapmiz. Muhammad ibn Abdul Vahhab o'zini kitoblarda islomni buzuvchi 10 ta amallarni sanagan. Mana shu 10 tadan bittasi dinni ustidan kulishlik, islomni ustidan kulishlik. Ha bu hazil toifada bo'lsa, ha jiddiy, albatta bu kufr amallardan bo'lib hisoblanadi. Alloh saqlasin. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadi: "Qul abillahi va ayatihi va rusulihi kuntum tahtazun la ta'tziru qad kafartum ba'da imanukum." Ayting ularga, kulgani boshqa narsa qolmay, Alloh va Allohning oyati, rasulining sunnati qoldimi? Uzr aytmanglar. Avval iymon dedilar, endi kofir bo'ldilar dedi. Mana bu oyat kimga tushgan? Munofiqlarga tushgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldidagi ulug' sahobalarda munofiqlar ustlaridan kuladi. Bularda qonni yog'on ekan, oq ekan, ko'k ekan qil ustidan kuladi. Shu oyat tushganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qib berar munofiqlarga. Yo Rasululloh bizni kechiring deb oyoqlariga yotib oladi. Nima uchun kofir bo'ldi bu munofiqlar? Sahobalarning ustidan kulganligi uchun kofir bo'ldi. A bugungi kundagi masxarabozlar, bular kim ustidan kulyapti? Albatta mana bular din ustidan kulyapti. Bularga qo'shilib musulmonlar ham kulyapti. Bu masxarabozlarning buzuq e'tiqodi, mag'zava shunchasini musulmonlarning qalblariga sindirib bo'ldi. Kulgan inson umrini uzun qiladi deb. Vaholanki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men bilgan narsani sizlar bilganingizda ko'p yig'lab ozgina kulgan bo'lardinglar dedi. Bu yolg'on to'qib kuldirayotgan mana bu masxarabozlarga vayil bo'lsin, jahannam bo'lsin dedi. Bu masxarabozlarning og'zlaridan chiqayotgan fahish so'zlarni na'uzu billah Alloh tomonidan bir qabr ahliga eshitirishlik inom etilsa, bir qabr ahli hayo qilganidan o'rnilaridan turgan bo'lardi. Bugun kulgan inson umrini uzun qiladi degan narsani musulmonlar qalblariga tugib olib shu kulyapti. Bularga ham kulyapti, bo'lmasga ham kulyapti. Dinni ustidan kuladimi? Farqi yo'q, kulsa bo'ldi. Birodarlar, bu islomni buzuvchi amallardan bo'lib hisoblanadi. Kufr diyorlarga qaraydigan bo'lsalar, kofirlar masxarabozlar chiqib kuldiryapti, kofirlar xaholay kulyapti. Abu shu narsalardan kelgan, bizi diyorlarimizga shulardan kelgan. Mana bizda ham masxarabozlar kuldiryapti, farqi yo'q, kulishyapti-yu, mana bulardan bizga kelgan narsa. Bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fahuva minhum. Kim o'zini boshqa qavmga o'xshatadigan bo'lsa, bas o'shalardandir dedi. Bu masxarabozlar kulgan inson umrini uzun qiladi degan narsani kuldirar musulmonlarni hammasini hozir mana zaif musulmonlar. Har bir narsa misol uchun kulgan insonni qalblarini qoraytirib tashlaydi bu narsa. Bu mana kino aktyorlari ham bunday qaraydigan bo'lsalar, naq islomning minusiga kino o'yladi. Soqol qo'yayotganlarni xuni ko'rsatadi. Hijob kiyganlarda hammasi bular qoloq, bular sivilizatsiyada orqada qolib ketgan. Xuddi bular o'zlari sivilizovniy odamlar yashadi. O'zlari bular ne sivilizovniy odamlar bular. Bular o'zlari orqada qolib ketgan, qancha o'zlarini avratini ochib yalang'och yurishligi bilan qanchalik xor bo'lganligini bular bilmayapti. Bular yana musulmonlarga tuhmat qiladi. Bular ro'mollarga qoloq, soqollilarga qoloq deb.